elektroti dissotsiyalanish 65 beshinchi test o'zbekcha to'plamda 61 birinchi test ruscha to'plamda alyuminiy nitratning o'ta suyultirilgan yaritmasida anionlar soni kationlar sonidan ikki yarim marta ko'p bo'lishi uchun tuzning necha foizi gidrolizlanishi kerak gidroliz faqat birinchi bosqichda amalga oshgan deb hisoblang алюминий nitrat gidrolizlanganda

2 ikkita no 3 plu ash plyus no 3 minus endi mana shu yerdagi nitratlarni bitta qilib uchta qilib yozib olaman bu yerdagi nitratni o'chiramiz Bu buyoqdagi nitrati joyiga 3 qo'yib qo'yamiz ya'ni hammasi bo'lib 3 ta nitrat hosil bo'ladi degan va alyuminiy nitratni dissotsiyalaymiz gidrolizlanmay qolgan qismi disotsiyaga uchraydi alлюminий uch plyus uchta nitrat minus hop endi bu yerda 2,5 marta anionlar soni kationlar sonidan ko'p deb aytilyapti qanday kationlar bor alyuminiy gidrookso kationi bor vodorod kationi bor alyuminiy uch plus kationi bor agar umumiy alyuminiy nitratlar dastlab x mol olinganda dastlab ho'p aytaylik gidrolizlangani x bo'lsin x hosil bo'ladi uch x bo'ladi ha dissosiyalangani y bo'lsin demak y bo'lsa bundan y bundan uch y bundan y bundan y uch y y hosil bo'ladi kationlar ikki y bu yerdan ik bu yerdan demak ikki y plus ik taqsim kationlarni qo'shdik endi anionlar uch x plyus uch yigik ikki yarim taqsim uch yo'g'e ikki yarim marta ko'p bo'ladigan bo'lsa bir taqsim ikki yarim ikki yarim marta ko'p bo'ladigan bo'lsa kationlar bir anyionlar ikki yarim bo'lishi kerak endi the shu yerdan ishlaydigan bo'lsak besh y plyus ikki yarim k barobar uch ygik plyus uch ikga endi bu yerdan 2y barobar bovudad, 0, 5 dan ayirish bo'lib o'tadi va 2,5 3 dan ayrilganda 0,5x qoladi 05 x shu yerdan x teng 4y kelib chiqadi x teng 4y. x ning joyiga 4y qo'yamiz mana bu yerga 4y qismi dissotsiyalangan x qismi gidrolizga uchragan y qismi gidrolizga uchragan to'rt igrigi dissotsiyalangan hammasi bo'lib 5y bo'lgan dastlab demak 5y bu 100%. foiz dissotsiyalangan igkni nechi foiz deydigan bo'lsak 1 taqsim besh bu yerdan 20% kelib chiqadi 20%. demak javob C bo'lishi kerak 20%.